Imona? Ota, oy, mana. Imona, assalom qilmaymizmi? Imona, assalom qilmaymizmi? Chetib tashlangizlar. Qanday yurtamiz? Imon pangillaq ekan, paq paq etadi. Ochamiz hozir, qizim. Endi bunday tursa yetiladi. Shoshmang, buni shoshmang. Bu yerda skoch bor, buni olamiz. Buni ham bag'ridan ham skochni olamiz. Man olamayapman. Bu nima qilaysiz, oy? I bag'rini ham olayman. O'tiraversin u. Vasim turaversin, uni turaversin. Qarang, mana. Ha? Rahmat. Mana ota. Ota. Oy. Imona qayerga o'tiradi? Mana. Orqaga. Tortib. Mana oy. Mana bunaqa o'tirib bo'lsa, ketadi. Ushlang buni, videoga olib turingchi meni. Imon ko'tar. Ya, bunda unisini tiyinmang, qizim. Shoshmang. Shoshmang, qizimga qo'lni zitib berasiz, qo'lni. Mana skochni bitta uzamiz. U turaversin u. Meni olinyapti. Mayli, turaversin bu. Keyin olaverasiz. O'zi yetib ketadi. Neyla? Yo'q, shoshmang. Yo, u ham turaversin. Bo'ldi. Mana uni olamiz bitta. Birinchi Tabassum minsin, katta-ku, keyin Soliha minadi. Hozir o'rganib olingizlar haydashni, ha, qizim. Atamnikini mana kichkina bolani yo'q edi. Shoshmang, shoshmang, shoshmang.